To'rtta fasl bag'rida o'sib ulg'ayayotgan O'zbekistonimizning oltin uzugi hisoblanmish Farg'ona viloyatining bog'lari yuksak bir san'at asari sifatida sizni o'ziga maftun etadi. Ijodiy guruhimiz shu yilning ilk bahorida mana bu harir liboslar bilan burkangan shaftolizorning pushtirang gullarini tasvirga olish paytida ushbu nozikkina g'unchalarning barakali hosilga aylanib, oltin rangda tovlanib turishini siz azizlarga taqdim etishni niyat qilgan edi. Mana niyatimizga yetdik. O'sha pushtirang gullar oltin rang mevalarga aylandi. O'zbekimning farishtali qizlari esa xalqimizning rizqu nasibasi bo'lgan jahonda tengi yo'q oltin shodalarini kumushrang daraxtlar bag'ridan asta-sekin avaylab yig'ib olmoqda. Bunday kumushrang daraxtlarni ona zamin bag'riga qadab va unda oltinrang mevalarning bunyod bo'lishida zahmatkash bobo dehqonning o'rni beqiyos. Ana shunday bog'bonlardan biri Quvasoylik Alijon aka Hamro Aliyevdir. Alijon aka nafaqat yurtimizda, balki jahon miqyosida o'tgan ko'rik tanlovlarda oltin medallarni olib, yurtimiz dehqonlarining qudrati nimalarga qodir ekanligini ko'rsatib qo'ygan haqiqiy bog'bonlardan. Biz esa haqiqiy bog'bonning ish tajribasi bilan tanishtirishga harakat qilamiz. O'ylaymizki, bu harakatimiz bog'dorchilik borasida siz azizlarga ko'p narsalarni hadya etkusa. Alijon aka, hozir biz 15 yoshli shaftoli daraxtini oldida turibmiz. Bu shaftoli daraxtining asosiy tanasi taxminan bir qarichlardan keyin onashaxlar shakllanganda. Ko'p shaftoli daraxtlari tikka bo'lib o'sib ketadi va tepada hosil beradi. Mana shunday shaklga ega bo'lish uchun qanday agrotexnik ishlarni olib borgansiz? Bu o'zimizga an'anaviy usulda shakl berilgan. Siz aytgan buni balatga ko'tarmasidan birinchi yiliyoq o'sha shaftolini 35-40 santimetr qo'yib turib o'rtadagi liderni olib tashlaganmiz. Natijada mana bu ona shoxlar vujudga kelgan. Shu ona shoxlardan past qo'yganimizni asosiy sababi bundan keyingi haligi terim paytida agrotexnika ishlov paytida qulaylik tug'dirish maqsadida. Alijon aka, mana shu asosiy tanadan taralgan ona shoxlar to'rtta tomonga ham bir xil holatda taralganda. Bu o'sha daraxtning bir tomonga og'ib ketmasligi, yuk og'irligidan og'ib ketmasligi uchun pasangi vazifalarini ham o'taganda, shuni ham bir yo'naltira bilganmisiz yo o'sha shakl berish jarayonida shunday yuzaga kelganmi? Shakl berish jarayonida shunaqa yo'naltirganmiz. Masalan, kerakli bo'lgan joyda pindigida qoldirib, qolganini biz kesib tashlaganmiz. Mana shu shakl vujudga kelgan. Mana shu shakl shamollar tursa yoki tagi sug'orilganda daraxtning bir tomonga engashib ketishiga ta'sir qilmaydimi? Janubdan shimoliga, g'arbdan sharqqa bir xilda taralganda mana ko'rib turibsiz. Agar bir tomonda qarab ketib qolgan bo'lganda bu hali 3-4 yoshligida ketgan bo'lardi bir tomonga. Shuning uchun shaftolni o'sha yoshligidan bir xil yuk tushadigan qilib ularga shakl berish o'z vaqtida qilish kerak buni. Mana shu shakl berishlar o'shandan keyin shakl berganingizdan keyin har yili shakl berib qarab turish kerakmi yoki albatta uni to'g'ri yo'naltirib, masalan, bo'sh joy bo'lsa, o'sha bo'sh joyga qarab pindikni qoldirib, o'sha tomonga qarab yo'naltiramiz, mana ko'rinib turibdi. Lekin biz hozir mana sizga bir yangi nimaga boqqa olib boraman. Bundan keyin hozirgi kundagi eng haligi yangi Kaliforniya usulidagi shakl bergan bog'imiz bor. Bu endi eski bog' biz. 14-chi yilga Kaliforniyaga borib kelganimizdan u yerdagi bog'larni ko'rib, biz ancha orqada ekanligimizni his qildik va hozirgi yangi bog'imizda birinchi yoshidanoq ularga o'sha Kaliforniya usulida shakl berdik. U bundan ham pastroqda, butun hosili mana shu yerda bo'ladi. Uni hozir borganimizda ko'ramiz. Alijon aka, o'sha yerga borganimizcha hozir mana shu daraxt haqida bir to'liqroq ma'lumotga ega bo'lsak-da, shu daraxt ayni paytda
hosildorligi qanday? Bitta daraxtdan qancha hosil olsa bo'ladi? Bu daraxtdan hozirgi kunda uma shoptolni gektardan 25-30 tonnagacha shoptol beradi. Bir tupi bularda 200 kilogacha nima berish kerak? Hosil berish kerak, meva hosil. Lekin buni bozorbop qilib yetishtirish uchun bularda orasidan hali nimalarni terib ham turiladi, chunki hammasi texnik bo'lmasdan bozorga bozorboblari alohida saqlanadiganlari alohida terib olinadi. Texnika. Shuning uchun buni o'sha kaltagini me'yorida qo'yib, biz shakllantirishimiz kerak. Shunda mevalari sifatli bozorbop bo'ladi. Aljon aka, mana shu ona shoxlardan taralgan hosil shoxlari ham uzun bo'lib ketmaganda yerga qarab o'sgan. Bunga qanday erishgansiz? Bunga o'sha Kaliforniyaga borib kelganimizdan keyin ma'lum misolda ko'rsataman. Yangi mevali shoxlarni har yili uchini mana bu qaychi tekzardik. Daraxti xususiyati shunaqaki, uchidan kesilgan taqdirda yuqoriga qarab yangi shoxlar chiqarib ketadi. Biz buni to'xtatish maqsadida, o'sha yuqoriga qarab o'smaslik maqsadida biz buni uchiga tegmaymiz. Mana kesilmaydi bu. Natijada bu mana meva qilib, buni mevasi terib olingan hozir. Mana mana mevasi terib olingan. Mana bunday meva bilan mana bu yoqqa yotgan. Yuk bilan? Yuk bilan yoqqa. Mana biz yana kelgan endi buni mana bu bozi bitta shoh, mevali shoh. Yana kelgan mana buddan mana buni kessak ko'rib turibsiz 4 ta shoh qoladi. Biz ikkitasi bizga yetadi mana uni. Shuning uchun mana buddan kesamiz, ikkita qoldirib. Bunga nisbatan 2 barobar hosil beradi. Ham pastda, ham sifatli bo'ladi. Bu mana shoxlarni hozir ko'rib turibsiz-a? Mana ular gullaganda ham shu holatda bo'ladi. Keyin sekin-asta mevani og'irligi bilan mana bu pastga qarab yotadi. Yotish natijasida sinmaydi, sekin-astalik bilan yotadi. Mana unga o'xshaman, hozir shu meva qilgan, mevasi terib olingan, lekin sinmagan. Yana kelgan, xudo xolasa xuddi shuna bo'ladi. Aljon aka, ba'zi bir bog'bonlarning bog'iga kirsak, o'sha bitta ekkan shaftol daraxti hosilini sizning bitta daraxtingizning bitta onalik shoxida mavjud bo'lib turibdi-da. Va shu hosillar onalik shoqqa yaqinroq joylashganda uzoq bo'lib tarvoqaylab tepaga o'sib ketmagan, o'sgani ham faqat pastga qarab o'sgan. Buni siz tayinlab qo'yganmisiz yoki bu bir yondashuvga bog'liqmi? Bu haliga aytganda shakl berishimizga bog'liq. Mana shu hozir turgan mana shu shoptollar ko'ryapsiz, hammasi egilib turibdi. Egilib turibdi pastga. Buni uchiga biz nima qaychi tegizmaganligimiz uchun. Agar biz shuni uchiga qaychi tegizganimizda bu yuqoriga qarab ketardi. O, ko'ryapsizmi? Ketgan. O'shanaqa bo'lardi. Biz uchiga tegizmaganligimiz uchun uchidan yangi shoh chiqarmaydi, yuqoriga qarab o'smaydi. Natijada o'sha mevani o'zini og'irligi bilan pastga qarab hosil qoladi. Xuddi uzumga o'xshab turibdi mana. Hosil shoxlarining joylashuvi ham bir xil joylashganda ba'zi joylar bo'shliq hosil bo'lib qolmagan. O'sha bo'shliq hosil bo'lib qoladigan joylardan ham o'sha hosil shoxlarni foyda qilish mumkinmi, yo'qmi Arjon aka? Mumkin. Qanday usulda qilsa bo'ladi? Ikkita pindi qo'ydirib turib, bitta masalan bitta shoxni biz ikkita uchta qildirib yuboramiz. Mana u ko'rib turganingiz, agar biz kessak, pindigini qaysi tomonga qaratib agar biz kessak, o'sha tomonga qarab pindik chiqadi. Demak, bo'sh joyiga qaratib haligi pindigini kesamiz. Pastdagisini biz bunday shilib tashlashimiz mumkin. Pindiklar. Shu usul bilan shuni to'g'ri qilib joylashtirish mumkin, lekin mana yangi voqqozni borib ko'rganlaringizda bu tam u boshqacha. Boshqacha? Albatta. Mayli, o'sha joyga boraylik. Rahmat. Har xirmondan yig'dim bittadan boshoq, har bir eldan oldim ibratli saboq deganlardek, Alijon aka yurtning qadrini biladigan, davlatimizning manfaatini his etadigan mutaxassis. Shuning uchun ham u kishi uzoq Kaliforniyaga borganida quruq qo'l bilan qaytib kelmadi. Qo'li bo'm-bo'sh bo'lsa-da, qalbi va tafakkuri olam-olam hislarga, harakatlarga to'lib qaytdi. Mana o'sha hislarning, harakatlarning natijasi. Qani edi? Hamma borib kelganlar shunday yuklarni orqalab kelsa. Shu Kaliforniya usulida boshidan shakl berdik. 4 ta ona shoq qoldirdik. Buni narigilardan farqi shuki, kengayib ketmagan. Ikki tomonga
kengayib ketmasligi uchun mana sim tortib, rezinka qo'yib, sim tortib nima qildik? Biz 2 yil shuni shu holatda ushlab tursak, ona shoxlar kengayib katta vertikal bular. Undan keyin nariga eski bog'imizdagi tirgagich qo'yishdi ham hojati yo'q, boshqani ham. 2-chi yildan boshlab yaxshi hosil berish batta boshlangan. Sababi mana ko'rib turganlaringizdek mevali shoxlarni uchiga qaychi urmaganmiz. Urilgani yo'q. Urilgan yo'q, mana shu urilgan joylarni qarab qarang ketgan joyini. O'sib ketgan-a? O'sib ketadi. Shularni biz endi manabatidan kesamiz. Mana bularni. Aha. Ichki tomonini, mana bu ichkari chiqqan mana bu shoxlarni kesamiz. Mana bu so'ruvchi shoxlar mana u ham. Buni kesamiz. Natijada shu atrofida shoxlar qoladi, mevali shoxlar. Aha. Natijada qancha mevali shoxi ko'p bo'lsa, shuncha meva olaveradi. Aha. Shu hisobga hosildorlikni oshiramiz. Undan keyin bundan keyin qiladigan 1 gektarlik bu sana tag'im bog'da biz endi mana hozir nargilar 6 ga ekilgan bo'lsa, mana ular 4 80 ga ekilgan oralig'i. Biz ko'p ko'chat sig'dirdik. Bundan keyin tag'im bundan ham ko'proq sig'dirish uchun mana orasiga orasini 3 metr qilamiz. Bu hozir 4 metr bo'lgan. Natijada gektarni ko'paytirmasdan hosildorlikni oshirishimiz mumkin. Hosildor shoxlar oraliq oradagi oraliqdagi ochiq yerlarga tarvoqaylab ketmagan, bir yerda mujassamlanib shakllangan. O'shaning uchun ham ko'p ko'chat sig'dirish mumkin. Texnikani ishlovi buning orasida vertikalroq bo'lganligi uchun ham texnika ishlovi yaxshi. Keyin biz ortiqcha kengaytirib yuboramiz. Natijada hosil ham bozorbob bo'lib yetiladi, chiroyli bo'ladi. Bu gullagan paytda mana bunday turgan bu narsa. Sekin asta haligi g'orasini katta bo'lgani, mevani katta bo'lishi barobarida sekin-sekin pasayib mana shu holatga kelgan. Sinmaydi lekin, chunki sekin astalik bilan o'zini yuki bilan. Agar birdaniga bo'lganda sinishi mumkin edi, moslashadi. Yana yilga shuni manabatdan kesamiz, manabatdan chiqqan shoxlardan mana shu shoxlar yana meva beraveradi. Mana shugina daraxtda necha yillik daraxt bu? Bu hozir 4 yashar mana. Mana 4 yashar daraxtda mana shu hosillar taxminan necha kilogram yuk bo'la oladi? Ko'rib turganingizdek, mana shu 30-40 kilo qilish kerak. 30-40 kilo. Mana shu 30-40 kilo yukning og'irligi daraxtga bir zo'riqishlar paydo qilmaydimi Alijon aka yoki? Shu zo'riqish paydo qiladi biz. O'sha charchashdi, yil bo'yi charchaqlik, xorg'inlikni yo'qqa chiqarish uchun bir o'ziga keltirish uchun qanday agrotexnik chora-tadbirlar qo'llash kerak Alijon aka? O'g'itni bahorda solganmiz. Parandani o'g'itidan solganmiz bu yerlarga. Keyin shu hozirgi paytgacha bir necha marta manabatda orasini yumshatib turamiz. Traktorda mini traktorimiz bor, yumshatib turamiz. Mana tag'in hozir aytayapman, mana hosildan keyin tag'in azotli o'g'it beramiz. Bir qator berib, keyin dam berib, kaltagini pishirtirib, nimaga o'xshab Bir yilda mana shu shaptallarni necha marta sug'arasiz Alijon aka? Endi joyiga qarama, shu bitta yerimizni o'zi haligi nimasida bir ikki xil mana bu nariyaq tomonimiz shag'alliroq joy. Sal bir marta ikki marta suvli ko'p ichadi. Mana shu hozir yerimiz kamida 6 marta suv ichgan. Yana ta'mir 3 marta suv ichadi. Mana mevasi olingandan keyin sal kamroq ichadi endi. Mana shu shaptal pishgandan keyin terib olasizlar. Endi bu yog'i qishga yaqinlashib qoladi. Shu qishga yaqinlashishda necha marta sug'orish kerak? O'sha qish oldi ham sug'orish mumkinmi shaptallarni? Mana sentyabr, oktyabr oylarida ko'p sug'armaymiz. Avgustda ham, chunki hosilni olgandan keyin umuman danali daraxtlar suvga uncha talabchan emas. Ayniqsa shu suv olayotgan paytda mana pishish davrida suv talab qiladi. Undan keyin suvni kamaytiramiz. Teri bo'lgandan keyin umuman kamaytiramiz. Keyin qishda yaxob suvini beramiz. Mana bu dekabr oylarida ko'p joylarda suv tanqisil bo'lgan joylarda yoz oyi suv qarishga suv topilmay qoladi. O'sha yoz tugab, kuz tugagandan keyin suvlar ko'p bo'lib qoladi. Dehqonlar mana shu ko'p bo'lganda foydalaning deb bog'lariga ko'proq shu qish oldi suv qo'yishadi. Shu to'g'ri holatmi yoki noto'g'rimi? Yoqobgacha bo'lgan sentyabr, oktyabr oylarida suvni ko'p qo'yish zarar, faqat zarar. U nimaga? Tayyorgarligini ko'rmasdan qishga. Bu baralla o'saveradi tag'in. Ko'klayveradi. Ko'klayveradi. Xomnovdalar, barglar chiqaveradi. Pishirib
من اون نودل پشمه کردم. خزار پش کردم من اونا. کسکا تیار بوم میکردم. تیار بوم میکردم. شنی چون بنا سودان ترتام است. الجان که من شو شابتالیم جدا گزگان گلیت ده. شو شابتالیم یکان اخلاقش کرک می؟ یا که وزی طبیعی یولد تنلانه وزی بر مالم میارگه کلادم. این دو بنا ناولاریه خراب تر. اگر بو آنها باتا کردن چمپیون ناو بلن یا که مثلا منو کردیز واسطوک یا که مثلا ایلبرتا ناولار بوده من ابرو ترکان منش خالات تا ولار اشیدوان بوده او یتکزل میده بازار با پول یتکزل نکتاریم بو گذو کات تابو میده اون چالی شنیدی چی بو یتکزل ده من شنیدی خالدشیم از ممکن نارگیلرده بس اش باهارده گلی هتکن پایت ده منشون ده تیوات آمانو بارگو ماشاتن طرب پندگین سدرب تاشیم نارگی ناولرده یعنی حالا ایتکن ناولرده واسطویده من اما منو بولاد آمیز دنیام تیوات آماندن سدرب تاشیم منو پستگیلاره خالد خالد شو بلند تیرایل تامس برگروخ فرمیرلر واردی آمریکا کشمشتاتلرن کالیفرنیا شتاتیه هتک بارگانیم ده شو شابتال زارلرده کردیک گلاز زارلرده کردیک olmazorlardı. O şehirdeki şakil verişige, ularda işlovuge, ve kızıktık, şularda resmini alıp, videolarga alıp geldik, seminerler otkazdik batta. O şehirde korup gegen biz bu numara. Şu usulde şakil verişti. Yakşı bolardı. Kagan Cöyde'yem Sekin Aslı'nın yani yuvanı verildiği fermerlerimiz, bizi koşunu fermerlerimiz, maşul usulde otçu yaptı ağızda. Koruşup. Hem teriş olsan. Sabah ağızı balatka okşap durup ki bu. Biz marabatdan kesib tashlaymiz. Tepadagi xom novdalarni 240 280 balandlikda bo'ladi xolos. Qolgani hammasi mana shu atrofda bo'ladi mana. Meva. Sifatli bo'ladi, terish oson bo'ladi. Naryada ko'rdingiz, ustiga chiqib teriyapti, sinyapti shoxlar. Shu holatlar batta takrorlanmaydi. Tirgagichlar ham oqtarib yuribmiz bunga. 5 ta 6 tadan ko'rdingiz, tirgagich oqtarishga u tirgagichda hammasi to'g'ri ham kelmaydi. ترگاگیشته کویگندن که منم منابعتی که باسپ ترگاگیشته تیوازدن سنیب که چه حالاتلار بولاده بند اوشان نرسه بومیده چجور آن شاخلا اوشا کالیفرنیا دیگه باغلر دیگه آن شاخلا چجور یوغان لشپ ورتیکال اونجا اصل سیزم یک اصل سیزم سمیدوان در جایی که پایگان آشنای خلیش که حرکت خلیش میسکری او ارگانش میسکری علیجان کسیز از تجربه ازدن که چکان حال ده بر فکر بلدیر سایزده یورتمونو ترقی ایتکن دولت‌لر صاحبان این عالدان جای عالشون کیسی جهت‌لرگه اعتبار بیارشیمیز کیرک مثلاً آمر تیمور بابامز دوره‌دا دیکانچلیکه چارواشلیکه هنرمندچلیکه و علم معرفت که یونالتریلگنده اساسی کشیلرده من اشون اوزبکستانمونین طبیعتیدن محیطیدن خیاشیدن سودان توپراغدان و خلقانین کیسی کسب که قزقشی کتراغدان کپچکان حاله qaysi yo'nalishga kattaroq e'tibor bersak yurtimiz yanada taraqqiy etib ketadi. O'zbekiston ilgaridan shu qishloq xo'jalik mahsulotlarini yetishtiradigan buni masalan qurigan o'sha azaldan quritilib boshqa o'lkalarga yuborilgandan xabarimiz bor. Endi hozirgi kunda hozirgi sharoitda texnika yordamida mana sovutishlar, refrijerator vagonlar ماشینه‌لار منا سوخت چیچی بار ماشینه‌لار چکاندن بیاره این دو خیل محصولات‌لار مزیان بس یوارش اکسپرس که یوارش شو اکسپرس سالخیات نه آشکارش می‌سکری ریسپولیکان زد بر نیچه بار لب تکرار لعاب دولت مزرع باره من اشون چون بس اوضاع چیه دل بازارلارانه ایگرلا ولادگان درجه ده اولارده شو از مزین مگه اورگت دگان درجه ده بس محصولات‌لار ده چرایلیک کله یانگی ناولارده یتیشتره وشالرده بارب، آبارب، وشا بازارلرده ایگلش مسکیره. چه اوزبکستانده میوه‌سی دیگرنده منشون دیگ تونکاتار بولب ترشت زور بولرده. الجان که من طبیعتمون بر بیباها طبیعت ده سر قیاس قیاسیمون بار توپراغمون تنگسیز سوومون تنگسیز لیکن شو همه جای دیگر میوه درختلر وساد لیکن اوزبکستاندن میوه‌سین مزه‌سیگه یت میده دب ایت شده کوپلرده. Bunga o'zimizam amin bo'lganmiz. 13-yilda Simferopolda xalqaro yarmarka bo'ldi. Biz o'zimizni uzumimiz bilan bordik. O'sha bizning uzumlarni u yerga olib borishi boshqa davlatlardan 14 ta chet davlat qatnashdi. O'sha davlatlarda ham ekishgan. Lekin
o'sha uzumda bizniki oltin medalni oldi. Sababi bizni uzumimizdagi mazali uzum yo'q. Siz aytgan hozirgi tuproq, iqlim sharoiti, okeanlardan uzoqligi, quyosh nurini juda ko'p olishi mana shu bizni shoptoli bo'ladimi, uzum bo'ladimi, boshqa meva bo'ladimi, o'rik bo'ladimi, hammasini shu o'zini o'ziga xos ta'mi borda. Mana shunisi bilan biz boshqa joyda bozorlarni egallashimiz mumkin, Yevropanikini ham. Mevasiz shoh boshin ko'taradi tik, mevali shoh boshi salomga egik deganlardek, Alijon akaning bog'idagi daraxtlarining shoxi xuddi o'ziga o'xshaydi. Ya'ni pastga egilgan. Chunki uning bag'rida shirindan shakar, shifobaxsh mevalari bordi.